Og'ir kunda tirgakdir do'st. Qirg'iziston 30 darvozasini hujjatga qilish boshladik. Bu oldi Samarqand davlati, orqa tomoni Qalin quvvatida. Qochmas aslo. Почти 3 qavatdan ham ko'proq. Yaxshimi? 10 ta. Ko'radi, Ko'radi, balki. Erkak do'st, erkak do'st, erkak do'st. Xudo xohlasa, darvozalarimiz tayyor. Chiroyli qilib установка larni qilib beramiz. Yonidagi калитка lari bizni kutib qolinglar. Xudo xohlasa, shu darvozalarni inshaalloh Qirg'izistonga yetib borgan holatini qo'yib boramiz. Salomat bo'linglar.